O'zbekistonning Surxondaryo viloyatida shunday inson borki, uning uchun baliq ovi shunchaki ermak emas, balki turmush tarzi bo'lib qolgan. Baliq ovini dadam o'rgatganlar, ustozim otam. 25 yildan beri baliq ovlaymiz. Bo'sh vaqtlarimiz bo'ldi deguncha baliqqa. Akmal Haydarov nogironligiga qaramay suv havzalari tozaligi uchun kurashadi. Brakonyerlarga qarshilik qiladi va baliq populyatsiyasini asrash maqsadida do'stlari bilan birga havzalarga endi tuxumdan chiqqan baliqlarni tashlab turadi. Ushbu lavhamizda u qanday qiyinchiliklarga duch kelayotganini, taslim bo'lmaslik uchun nimadan kuch olayotgani haqida hikoya qilamiz. 6 yoshli Akmal Haydarovda ikkinchi guruh nogironligi bor. Uning butun hayoti baliqchilik bilan bog'liq. So'nggi yillarda sevimli mashg'ulotiga cheklovlar solinmoqda. Muayyan paytlarda baliq ovlash taqiqlanyapti. Ko'llar esa tadbirkorlarga topshirilmoqda. Biroq Akmal o'z ishini davom ettirish, Surxondaryo suv havzalarini saqlab qolish va brakonyerlarga qarshi kurashish uchun baribir o'zida kuch topayotir. Uchqizil suv omborida oldin ilon baliq bor edi. Hozir ilon baliq yo'q, umuman yo'q. Boshqa baliqlar saqlanib qolgan. Faqat ilon baliq umuman yo'qolib ketgan. Hozir lish balig'i juda ko'p, dedi. Sazan balig'i kamayib ketyapti. Kamayib ketish, sizda biz ham qarab turmay baliqchilar o'zimda guruhim bor. 640 nafar baliqchilar bor. Shular bilan yig'ilgan holda pul to'plab baliq chavoq tashladik. O'zlari olib kelyapti. Dolasi tamasda. Andaqa bochkaga, maxsus bochkaga solib baliqlar chiroyli kelyapti dolasi. Mana ko'lgan yaqinlashdik. O'tgan yil 1000 tadan ortiq chavoq tayyorlagan bo'lsak, bu yil 2300 ga yaqin chavoq tayyorladik. Baliqchilar bo'yicha musobaqalar qilib turamiz. Bu ovchilik uyushma musobaqa qilish kerak. Ular bir marta qiladi. Endi baliqchilar ko'p, hammani chaqirish qiyin. Shuning uchun o'zimiz ham qarab turmagan holda yilda bir marta, ikki marta baliq ov musobaqasi qilib turamiz. Akmal va do'stlari tabiatni asrab avaylashni targ'ib qilishadi. Noqonuniy baliq ovchilarga qarshi kurashishadi. Baliq ovi ular uchun pul topish usuli emas, ularning asosiy missiyasi. Viloyat suv faunasini avlodlar uchun saqlab qolishdir. Ular noqonuniy tur qo'yibdi. O'tgan marta ov ekologiya to'rchilarni ushladi deb. Qaytanga to'rchilar ko'payib ketdi verdi yana. O'zbekistonda baliq tuxum qo'yadigan pallada Amudaryo va Sirdaryoda baliq ovlash man qilingan. Akmalning so'zlariga ko'ra, bu brakonyerlarni to'xtata olmaydi. Noqonuniy baliqchilar kechalari ovga chiqib, to'r va turli elektr jihozlar bilan baliq tutishadi. Oddiy havaskor baliqchilarga kelsak, ular ovchilar uyushmasiga badal to'laydilar. Qonun bo'yicha havaskor baliqchilarga 5 ilmoqli qarmoqdan foydalangan holda kuniga 5 kilogrammgacha baliq tutishga ruxsat berilgan. Baliq ovlashda daromad yo'q, chunki baliq ovlash ham lotereyada gap. Bir kun kelasi tushadi, bir kun kelasi tushmaydi. Bu omad. Agar havaskor baliqchi qarmoq bilan chiqib 5 kilo baliq ushlasa, balkim 2-3 kilosini sotishi mumkin uyidan ortsa, ro'zg'oridan. Bundayga biz o'zimiz uchun baliq tutsa uyga olib boramiz, lekin baliq sotish uchun baliq ovga chiqmaymiz. O'z xatti-harakatlari bilan hukumatni baliq ovga cheklovlar joriy etishga majbur qilayotgan brakonyerlar havaskor baliqchilar uchun yagona g'ov emas. Akmal aytishicha, tabiiy ko'llar xususiy tadbirkorlarga berib yuborilmoqda. Ular esa ko'l bo'yida baliq restoranlari qurib olishyapti. Shundan so'ng nafaqat baliqchilarga u yerda baliq ovlash taqiqlanyapti. Balki oddiy fuqarolar ham pul to'lamasdan ushbu dam olish joylariga kira olmayaptilar. Tabiiy ko'l bo'lishiga qaramay ov qilishga taqiq qo'yishyapti. Klaster rahbariyati klasterga olganman, fermer xo'jalik qilganman deydi. Harbiylar
mumkin emas deydi. Tabiiy ko'l u yopishga haqqi yo'q. Kimga murojaat qilishni bilmaymiz. Agar shuni ham bir ko'rib chiqsa, biz havaskor baliqchilar xursand bo'lardik. Hammamizni hujjatimiz bor, davlatga ovchilik uyushmasiga har yili to'lovni kechiktirmay to'laymiz. Bunaqa to'siqlar Akmalni ranjitadi, lekin u taslim bo'layotgani yo'q. Akmal har yili turli baliqchilik musobaqalarini tashkil qiladi. Telegramdagi guruhlar orqali muammoga jamoatchilik e'tiborini tortishga urinishlari sababli uni ekofaol deb atashadi. Akmalning o'zi esa shunchaki bir paytlar otasi o'rgatgan sevimli ishi bilan shug'ullanayotganini aytadi. Toki baliq ovlash mumkin bo'lgan havzalar bor ekan, bu ishqibozligim farzandlarimga yuqishini istayman, deydi u. Baliq ovlang, keling, tabiatdan zavq oling, lekin mana bunaqa musurlar, salafanlar talab ketmasliklaringizni so'rab qolardik. Tozalikka, atrof muhitni ifloslantirmaslikka o'z e'tiboringizni qaratishingizni so'rayman.